Abror aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom rahmatulloh. Gapiring Boburjon. Pasayib bo'lyapti. Hozir uzilib qoldi chekib. Fikrlarimni shunday to'kmoqchi edim. Mana shu men o'zim chet davlatda o'qishdaman. O'zim meditsina sohasida o'qiyman. Shu yerda o'sha o'qish davomida bizda kursdoshlarimiz hammasi har xil joyda. İnternette doim sizni suhbatlaringizda o'zim ham shu diniy sohaga qiziqqanligim uchun kuzatib boraman. Nafaqat sizni, o'sha Mahdi Abdulmo'min, Abdulla Zubar. Lekin mana shu ularni o'sha hozir kunda biz yoshlarimizga berayotgan fikri, berayotgan g'oyasi, uni xatoligini tushunish uchun men o'ylaymanki, qanaqadir darajada bir shar'iy va o'sha islomiy bilim bo'lish shart emas insondada, bu xato fikrni aytayotganligi uchunda. Nimaga desa, chunki biron bir gapida yoki butun biron bir aytayotgan bir ma'no, o'sha berayotgan ma'nosida hech bir ummatni bir motivatsiyaga boshlash, masalan, yoshlarimiz bilan bir kelajakka qanaqadir bir ruhlantirish degan narsani hech ko'rmaganmanda. Menga eng alam qiladigan narsa shu kidomda, nimaga deymanda, o'zimga o'zim savol beraman. Nega endi butun bir yer yuzida odam yashayotgan bir paytda, masalan, musulmon ummati yoki musulmonlarning bugungi kunda faqat iste'molchi bo'lib qolganligi, yoshlarda faqatgina nimadirdi bir muhim masalalar chetga qolib, mana shunaqa bir-birimiz bilan ichimizda bir-birimiz bilan qanaqadir bir masalalar bilan bo'lishib yurganimiz odamga qanaqadir ma'noda bir alam qiladi-da. Dunyo hozir umuman boshqa tomonga qarab yurib, boshqa tomonda o'zgarish bo'lyapti. Umuman shu meditsina sohasida aytadigan bo'lsam, juda katta o'zgarishlarda, lekin bizda hali ham internetga kirsak, bir-birimizni yomonlash, bir-birimiz bilan ayb taxtarish, u yaxshi, bu yomon, boya o'zingiz aytganingizdek yuqorida tushunmagan narsaga aralashish bo'lib ketganligi insonni ancha dinini xira qiladi. Ha, Alloh ajr bersin. Salomat bo'ling, shunaqa o'zi to'g'ri fikr qilyapsiz. Buni biz doim suhbatlarimizda aytyapmiz. Lekin bizga Maturidiyga hujum qilsa, Hanafiylar adashgan desa, O'zbekistondagi mullalar, imomlar, domlalar hammasi tog'ut, saroy mullasi xoin desa, indamay turishlik oqibatida juda ko'pchilik zaharlanyapti. Bu orqasida fabrika bor-da. Ya'ni bu zaharlanish orqasidagi bolalarni yor atrofimizdagi odamlarni fikrini siyosiy muammolarga ilintirib, qo'liga qurol berib Suriyaga chiqarishyapti. Bu bizni kelajak avlodni qurbon qilishga ishlayapti. Shuning uchun bunga band bo'lyapmiz. Buni misoli tarixda bor. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qancha joyi fath qildilar. Hazrati Umar juda keng joyi fath qilib oldilar. Hazrati Usmon ham fathlarda juda katta yutuqlarga erishdilar u, lekin oxirida fitna bo'lib ketdi. Hazrati Ali davrlarida juda kam bo'lgan fath. Nimaga? Ichkaridagi muammo band qilib qo'ygan u kishini. Havoricilar tamamıyla muammoga sabab bo'lgan. Mana shu bugun ham o'sha bizni ichimizdagi muammo bizni ya'ni gavdamizni ko'tarib olishimizga xalaqit qilyapti. Albatta, buni siz aytayotgan narsaga butun ummat harakat qilish kerak. Men buni ana bu motivatsiya haqidagi suhbatlarim bor. Boshqa narsalarni ham ko'rib boringlar, suhbatlarda shunga urg'u beryapman. Ya'ni ustozlar shuni aytishgan. Men qiziq bir o'xshatish qildim. Bu Elon Musk hozir raketa uchirib, orqasidagi flakonni u ham ancha million turadi-da u. U batareya bo'ladi. Odatda raketa uchsa bu yo'qib ketardi. Endi hozir shuni o'ylayapti bu. Raketani uchirgandan keyin orqasidan uzilib qolayotgan flakonni vertolyotda borib ushlab olsak, shuncha foyda ko'rar ekanmiz. Raketani xarajati osonroqqa, arzonroqqa tushar ekan. Birinchi uchirgan raketalar 500 million dollar bo'lgan. Keyin 50 millionga tushdi, hozir 5 million dollarga Nova Zelandiyalik bolalar uchirdi menimcha. Bular shu rejani qilyapti. Bizdagi bizdagi reja nima? Qo'shnimiz varrak uchursa, varrakni o'g'irlaydigan varrak rejasi qilyapti bizda bolalar. Bu kulguli, lekin bir ma'noda achinarli. Men taniyman. Million million puli bor odamlarni dom quryapti. Dom, to'g'ri, foyda qilasan, hop. Hozir 5 million dollarga raketa uchursa bo'ladi. O'zbekistondan uchur. To'tta boy yig'ilsa, bitta raketa uchira olaydi. O'zbekistondan raketa uchursa, hozir fast foodlarni anaqasi chiqqan-a?
onlayn zakaz qilasiz. Bitta gamburger desiz, karzinkaga tushadi. Pulini to'laysiz, olib kelib beradi. Hozir o'sha Novozelandiyalik bolalar internetda turibdi. Raketa uchiraman desiz, hozir pulingiz bo'lsa zakaz qilsiz, uchirib beradi. Bitta raketa desiz, karzinkaga tushadi raketa. Narxi 5 million dollar. Uchirib berdisiz, uchirib beradi. Sizga uni anaqa qiladi. Beradi hamma huquqini. Bitta tochkasi oyiga 80 ming dollar foyda berar ekan. Mana bu narsalarni o'ylashimiz kerak. Biz pul topib, ilm o'qib, o'rganib, bolalarimiz uchun bu ishlarni qilishimiz kerak. Bizni ajdod shu ishlarni qilgan axir. O'zini zamonasida bizni ajdodda atrofida tengqur bo'lmagan. Tengqur bo'lmagan. Bog'dodda davolanaman deb Yevropadan odamlar navbatda turgan. Bugun biz Yevropaga davolangani boryapmiz. O'zgarib qoldi. Mana shu oldimizda shuncha ishi bor. Mahmudlar oyog'imizga osilgan tosh, Abdulloh Zufarlar oyog'imizga osilgan changak. Endi bu muammo ham inshaalloh o'rniga kelar, Xudo xohlasa. وانتشت روحي